Eng asosiysi, Cobalt avtomobillarni shartnomamiz bor. Qisqa fursat ichida mashina ketkazib beraman. 25, 30, 40, 50 foizini to'lab, 0 foizdan xarid qilishlaringiz mumkin. Kelib, shtirsanangda olib ketaveradilar moment. Captiva 5 ana. Captiva 5 ham bor. Рассрочка? Bor. O'ynatmang, ey. Bor. Hisob. Endi turnoq qator bo'lib o'chida turmaysizlar bu bulgayga borib. Xudo xohlasa. Bu yerga kelasizlar, muammosiz bir soat ichida nomerni olib ketaverasizlar. Endilikda oldi sotdi bu mashinalarni beramiz. Ko'na bo'lsin, eski bo'lsin, yangi bo'lsin, beraveramiz. Muammo yo'q. Texnik ko'rik ham bor bizada. Endi oldin техосмотр deb aytar edik. Ova. Hozir respublika bo'yicha bir donasi bor. Respublika bo'yicha. Ova. Harmanglar, harmanglar, sog'lik yaxshimi? Yangi yil arafasida bir obunachilarimiz uchun bir chiroyli bir nala yangiliklar yo'qmi Xorazm avtodagi xizmat salonida? Indimi, xudo xohlasa, ha? Namozga kelib turibdi axir, ha? Hammani mashina yetarli. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Temadamiz YouTube kanalining obunachilari. Bugun, xudo xohlasa, Xorazm Avtotex xizmat salonidamiz. Bugun числа nechasi? Az числа ni bir ko'rib beraylik. 25 dekabr sanasiga ko'ra, xudo xohlasa, Xorazm Avtotex xizmat salonida sizlar uchun bir chiroyli bir yangiliklarni qiljakmiz. Endi yangilik degani har doimki shu bo'lib turgan yangilik. Agar ichonda undan ham kattaroq yangiliklar bo'ladigan bo'lsa, bugun sizlarga e'lon qilib o'tamiz. Agar siz yangi yil arafasida bir mashina xarid qilajak bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun bo'ladi. Biz sizlarga bir yangi video qilib beramiz. Nov mashina necha so'm bo'lib turibdi, nov mashina рассрочка bor, nechik mashina рассрочка ochiljak bo'lib turibdi, Cobalt avtomashinasini рассрочка bormi, hammasini, xudo xohlasa, video davomida ko'rib borasizlar. Yurtdoshlar, bizani поддержка etsangizlar, albatta sizlarga foydasi bo'ladi. Layk bosib, kommentariy yozib, obuna bo'lib tursangizlar, bizlarga подписка tugmachasini shunday bosib qo'ysangizlar, albatta sizlarga foydali video qilib beramiz. Hozirgi kunda yana yurtdoshlarimiz, yana kamerani qaratib bersang, yurtdoshlarimiz kelib turibdi, mashin xarid qilib turibdilar. Xudo xohlasa, yangi yil arafasida ko'pchilik insonlar mashin xarid qilacaklar. Bugun Xorazm Avtotek xizmat salonidan kattaroq video qilib beramiz. Tayyor bo'lsangizlar, biza boshladik. Yurib turganlaringiz, yurtdoshlar, hali jemni mashinalarini talab kuchli, shuning uchun. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yana Rossiyadan yurtdoshlar, obunachilarimiz bizani ko'rib kelib turibdilar. YouTube'da Temadamiz degan kanalim bor. Ko'rib keldingiz, akang, hisob giring. Xudo xohlasa, поддержка etib tursangiz, zo'r qilamiz hammasini. Yana hozir живой video qilamizda, живой video. Man mikrofon bunda ekan, живой video qilamiz, hech qanday tayyorlanmay, boshqa etmay yuring, beramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Umrbek aka, Qarmon, sog'ligingiz yaxshi? Bo'ldi. Bular hozir ishdan qo'ymalik endi, shungacha. Ne gap so'z, sog'liqlar yaxshimi, Umrbek aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimi? YouTube kanalim bor, bilasiz, Temadamiz degan. Temadamiz kanali. Ova. Ova. Живой video qiljakmanda, birov aytadi, tayyorlanib olasizlar videoni, yana buni ishlatasizlar deb yuring aytishlari mumkinda. Kerakmidi? Shuning uchun borini boricha yana mikrofon. Bir minut o'sha klient qaytarib bersam bo'ladimi hozir? Bir minut man kutib turibdi. Bir minut yana obuna yurtdoshlar sizni kutib turibdilar o'zi. Yurtdoshlarimiz, assalomu alaykum. Turingina, Uzr turing. so'rayman, shu klient kelib Bir minut endi, og'a, endi bir minut, bir minut endi. Shu klientdan, shu obunachilar nima deydi? Klient turadi bir zamon. Bir ozgina ma'lumot bering. Yurtdoshlar, yana, xudo xohlasa, Umrbek ham tutib oldim. Hozir Xorazm Avtotex xizmat salonida yangi yil arafasida gap so'z bo'lib turibdi, hammasini aytib o'tadi. Ayting, og'a. Endi, yurtdoshlar, Xorazm Avtotex xizmat avtosalonida Onix Tracker, Damas avtomobillarimizni, Damasni barcha tugmani, Labo, One, Kombi hammasini рассрочка larimiz bor, ya'ni oldindan 25, 30, 40, 50 foizini to'lab, 0 foizdan xarid qilishlaringiz mumkin. Aksiyamiz davom etib turibdi. Bundan tashqari, eng asosiysi, Cobalt avtomobillarimiz shartnomamiz bor. Qisqa fursat ichida mashina ketkazib beraman. Ha, Cobaltni, xudo xohlasa. Ava. Qarang, Cobaltni hozirgi kunda kredit to'g'irlab olsa bo'ladi. Masalan, ma'lum foiz puli bor. Necha so'm pul bilan kelsalar Cobalt Milliy olish uchun? bankdan keladilar. Necha so'm puli bo'lishi kerak oldindan? 30% bo'lsa bo'ladi. 30 foizi, misol, necha so'm? 30 foizi, misol uchun, 50 million atrofida bo'ladi. Shu 50 million atrofida bo'ladi, to'g'rimi? Cobalt olaman deb yurganlar uchun yana Umrbek aka aytib turibdi, kredit to'g'irlab olsa bo'ladi. Yangi yildan burun hozir ishlab turgan bank bor, qarang. Bor. Bugun 25 dekabr. Milliy bank ishlab turibdi. Ishlab turibdi. Ava. Xudo xohlasa, bugun yo oqshom yo ertang ko'rsangizlar videoni, sizlar сразу Milliy bankka bog'lansangizlar bo'ladi. Yana Labo. Captiva'miz bor, Labomiz tayyor, naqd pul olgan bo'lsa, Damasimiz tayyor, Labomiz tayyor, Damas kombimiz tayyor, Vanamiz tayyor. Kelib shtirsanangda olib ketaveradilar moment. Bo'ldi. Laboga рассрочка bormi? Laboga рассрочка bor. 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 Damasa bor. Bor. Onix'a bor. Bor. Trackera bor, to'g'rimi? Bor. Captiva 5 ana. Captiva 5 ham bor. Рассрочка? Bor. O'ynatmang, ey. Bor. Tamam. Hisob. Yurtdoshlar, xudo xohlasa, yana yangilik ko'rib turganlaringizni. Captiva 5 ha, рассрочка ochib berganlar. Nima uchun siz aytmadingiz mana shuni ertaroqda? Aytdim-ku. Qachon aytdingiz? Sen aytgansan. Sen Necha so'm bilan kelsalar? Ne yo'q. Yo'q, Captiva 5 olish uchun necha so'm bilan? Jallah. Yo'q, Captiva 5 olish uchun necha so'm bilan kelsalar? Captiva 5 olish uchun 30% xohlasa 50% to'lab olib ketadi. Masalan, necha so'm? 30%. 305 million bo'lgan bo'lsa, 152 million bo'ladi. 152 million so'm. Ha, qolganini bo'lib beraveradi. Bo'lib beradi. Hozir pulni chiqarib aytamiz точно. Ha, uni masalan bir qator bo'ldi, siz kredit uzating. Qaytadan kiritib turadi. Captiva 5 ning narxini aytib o'tamiz. Omad, sog' bo'ling. Girib yozilgan yangi yil muborak bo'lsin hammangizga. Sog' omon bo'ling. Shu bilan qochdingizmi ya? Yaxshi. Yurtdoshlar, xudo xohlasa Xorazm Avtotex xizmat salonida ko'rib turganlaringizdek odam ko'p. Endi birovlar kommentariyada har xil gaplarni yozadi. Ava yangi yildan keyin o'zlaringiz kelib ketasizlar, yana bir narsa, uni degan guring bo'lmaydi. Bu mashinalarni sinovdan o'tgan akalarimiz haydagan, og'alarimiz haydagan, sinovdan o'tgan mashinalar. Запчасть ham arzon. Shuni aytib o'ting, запчасть lar ham arzon. O'zi xalq holat turibdi, xarid qilib turibdilar. Captiva 5 ni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yurtdoshlar, Captiva 5 avtomashinasi xudo xohlasa рассрочка da bugungi kunda Xorazm Avtotex xizmat salonida. Yana ishlardan bir qator ko'rsatib bersang, chiroyli bo'lib turibdi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol yesangizlar bo'ladi yurtdoshlar. Yeng mashina, sayohatli mashina bu. Agar kimga qiziq bo'lib turgan bo'lsa, Captiva 5 tayyor turibdi bugungi kunda. Yurtdoshlar, yana xudo xohlasa Captiva 5 avtomashinasini hozir bahosini aytib o'tadi. Necha so'm bilan xarid qilishlaringizni ham aytib o'tadi O'rabek akam, to'g'ri emasmi? Ava. O'rabek aka, aytib o'ting qani, necha so'm bu Avtomobilning mashina? bahosi 299 million so'm. Ava. Bu tayyor. O'zi bir dona respublikada bizda bir donasi bor. Respublika bo'yicha bir donasi bor. Respublika bo'yicha. Ava. Bu birinchi pozitsiyasi bu. Captiva 5 avtomobilni. Kelasizlar, shtirxoningizdan ko'tarasizlar. Xohlasangizlar рассрочка ketib beramiz. 299 million so'm. 50% to'laydilar, qolgan 50%ni 0% 22 ga bo'lib beraveradilar. Masalan, hozir necha so'm to'lasa bo'ladi ekan shunga? 150 million bilan bo'ladi. 150 million so'm bo'lsa, Ava. Captiva 5 ni ketaveradi xudo xohlasa. Ketaveradi xudo xohlasa. Bunga gaz qo'ysa bo'ladi. Атмосферный motormi? Ya turbomi? Атмосферный motor ham. Ha, shunda zo'r ekan. Motor ham zo'r mashina. Propan, metan, полный qo'yib Ketaveradi, haydaverasiz. любой vaqtda Xudo ketaveradi. xohlasa sayohatli mashina bu. Bir 6-7 odam bilan bu 5 odamlik qo'shidi, 5 odamlik bu. Ha, 5 odamlik ekan. Bu 7 odamlik ham bor axir. Bor. Yurtdoshlar, xudo xohlasa Xorazm Avtotex xizmat salonida ko'rib turganingizdek Captiva 5 avtomashinasi tayyor. Qolgan mashinalar ham tayyor, bemalol kelib, hozir oxirida sizlarga manzillardan bir qator chiroylab tushuntirib o'tamiz. Kelasizdan shu yerda hamma narsangizni hal qilasiz. Temadamiz kanalimizmi bu? Ava, Temadamiz Молодец. kanali. Temadamiz kanali zo'r. Xudo xohlasa Remboni поддержка qilib turamiz. Xudo xohlasa. Qo'ng'iroqchalarni bosib, layklarni bosib, samolyotlarni uchiramizmi? Savo. Qarang, sizlarda hozir ГАИ xizmati, shularni ham aytib o'ting. Yurtdoshlar, bizada endilikda hozirgi kunda ГАИ tomonidan avtorakamlar berish yo'lga qo'yilgan, ya'ni endi turna qator bo'lib o'chida turmaysizlar bu ГАИ ga borib. Xudo xohlasa. Bu yerga kelasizlar, muammosiz bir soat ichida nomerni olib ketaverasizlar. Bir soat ichida. Oldin biza faqat toza mashinalar berardik, endilikda oldi sotdi bo'lgan mashinalarni beramiz. Ko'na bo'lsin, eski bo'lsin, yangi bo'lsin, beraveramiz. Muammo yo'q. Bundan tashqari shu o'zida texnik ko'rik ham bor bizada. Endi oldin техосмотр deb aytar edik. Hozir texnik ko'rik. Kelib bemalol avtomobillaringiz eskirgan bo'lsa, texnik ko'rikdan o'tkazib ketishingiz mumkin. Bank shu yerda. Bank shu yerda. Bundan tashqari servis xizmatimiz bor, servis. Avtomobillaringizga kelib bemalol remont qildirib, kuzov, ходовой, motor, xohlagan bir jihozini yangilab almashtirib berishingiz mumkin. Kerak bo'lsa kuzovdan almashtirib beramiz. Sog'. Rahmat aka. Salomat bo'lasiz. Sog' bo'ling. Siz ham ishdan qo'ymali, umringiz Rahmat. uzoq bo'lsin. Ishingizga omad. Tilak istak bo'lsa, rahmat sizga. Yangi Katta. yilingizni yaxshi, omadli kutib olinglar yurtdoshlar. Ishingizga omad, sog' omon bo'ling. Davlat ishini ishlab turgan ishlarimiz ham ishlarni omad, yangi yillarni bir chiroyli qilib o'tkazib, xudo xohlasa premiyalarni zo'r zo'rdan olib, oilani bag'rina kishalarni pullar to'ldirib boshlamiz tashima. Bundan tashqari dehqonlarimiz ishlarini omad, hosillar unum baraka, skladlari to'lib tashlash 26-yildan Xudo xohlasa. nera qo'yarlarni bilmay yursinlar. Musofir yurtdoshlarimizga alohida rahmat. Sog' omon oilasini bag'rina kishalarni pullar to'ldirib qaytib kelsin. Pullarni to'yasin, joylasin, mashinasin faqat va faqat topgani yaxshi gulanib yursin. Rahmat, Abdush. Sog' bo'ling. Yo'llingiz bo'lsin. Rahmat aka, yaxshi. Yurtdoshlar, xudo xohlasa yana ko'rib turganlaringizdek Xorazm Avtotex xizmat salonidan sizlarga bir chiroyli video qilib berdik. Hozir manzilidan bir qator aytib o'tamiz, ha. Hamma shu yerdan mashina xarid qilib turibdilar. Молодец. Yangi yil arafasi ko'pchilik insonlar ham mashina kerak mana. Xorazm Avtotex xizmat saloni ban tarafidan Telecenter tarafdan kelasizlar. Bunda yana bu yo'lni ko'pchilik odam biladi buni. San'atchilar ko'chasi deydi. Qaranglar, diqqat bilan eshitinglar. Bu taraf Telecenter tarafdan kelsangiz Taxta bozor. Taxta bozordan o'tgandan keyin svetofor bor. Svetofordan o'tasiz. O'tganingizdan keyin o'ng tarafga qarasangiz Xorazm Avtotex xizmat salonida qo'yibdi. Bən tərəfdən gələsiz, Obulqayını köprünündən Paxtakar tərəfdən gəlsəniz, çəp tərəfə qarab yürsəniz, çəp tərəfində Xorazm Avtotex xidmət salon, yəni Xorazm bo'yicha eng katta salonlardan birisi Xorazm Avtotex xidmət salon. Eng birinchilardan bo'lib ham ochilgan bu, eng ishonchli salonlardan birisi. Xudo xohlasa, bemalol kelib, yana mashinalarimiz ko'p. Orqaga kelib xarid qilaverasiz. Yurtdoshlar, bizani поддержка etib turib, like bosib, videolarimizni o'tirmasdan bir hazratib o'tirib ko'rgan bo'lsangizlar, agar yaxshi video chiqargan bo'lsak, rahmat aytib qo'ysangizlar, biza xursand bo'lamiz. Yurtdoshlar, bizani поддержка etib tursangizlar, biza sizlar uchun ijoddan to'xtamaymiz, videolarni chiqarishda davom qilamiz. Hammaga katta rahmat, salomat bo'lasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat katta.